Qoraqalpog'istonda fuqaro hech qanday ruxsati bo'lmasdan turib o'qotar qurol bilan o'zining avtomashinasida harakatlanib yurgan. Ta'kidlash kerakki, bunday holat O'zbekiston Respublikasi qonunchiligi bilan tartibga solinadi. O'zi va atrofidagilarni xavf ostiga qo'yib, qurolni yashirincha saqlab yurgan fuqaroning harakatlari huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan o'rganildi va jinoyat ishi ko'rib chiqish uchun sudga yuborildi. Mavzuni Qoraqalpog'istonlik muxbirimiz Amina Qurboniyozova davom ettiradi. 2024-yil 24-iyun kuni soat 2lar atrofida Shumanay tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan o'tkazilgan profilaktik tadbir davomida Taxiatosh tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro boshqaruvidagi Lada rusumli avtomashina Shumanay tumani birlashik ovul fuqarolar yig'ini hududida to'xtatilib tekshirilganida o'q uzish uchun yaroqli bo'lgan bir dona yakka stvolli 16 kalibrli ov miltig'i hamda 16 kalibrli o'q dorilarining avtomashinasida qonunga xilof ravishda olib yurganligi aniqlangan. Ushbu ish jinoyat ishlari bo'yicha Shumanay tumani sudni sayyor sud majlisida ko'rib chiqildi. Sud majlisida sudlanuvchi aybiga to'liq iqror bo'lgan va ov miltig'i otasidan qolgan meros ekanligini, otasi ovchi bo'lganligini, o'sha kuni miltiqni tekshirib ko'rish uchun chiqqanligini ta'kidlagan va qilmishidan pushaymon ekanligini bildirgan. Sud sudlanuvchiga jazo tayinlashda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining qaroriga asosan qonuniylik, insonparvarlik, odillik va javobgarlikning muqarrarligi prinsiplariga amal qilgan holda jazoni og'irlashtiruvchi holatlar mavjud emas deb topdi va sudlanuvchi uning oilada yagona boquvchi ekanligini, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligini inobatga olgan holda sudlanuvchiga 2 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosini tayinladi.